mezmunlar ve ularni bajarish metodi. Amaliy darslarimiz oldin o'tilgan gruplarda bu mavzularni amaliy qismi o'tildi. Nisbatan bo'lsa ham gapirib tushunchaga. Rejashdagi maktab o'quvchilarining fikrlash xususiyatlarini va ularning rivojlanishiga mantiqiy vazifalarning ta'sirini o'rganish. Ikkinchi rejamiz mantiqiy masalalar ustida ishlashning texnikasi, shakllari va usullarini tanlash va tizimlashtirish. Uchinchi rejamiz mantiqiy fikrlashning rivojlanish dinamikasini va hal qiluvdagi muammolarni hal qilish. Endi biza bu mantiqiy masalalar ustida ishlashimizdan oldin qo'limizdan olib olishimiz kerak. Birinchi, ikkinchi sinf darsliklarini 4 qismini yig'ib olishimiz kerak. Ya'ni birinchi sinfni birinchi qismida 4 qismga bo'lingan-ku. Birinchi sinfni birinchi qismida nomlab berilgan kim shartli belgilar bilan tanishib chiqqan darslikda. Mantiqiy masalalarni bilamiz. Necha ko'rinishda beriladi? Shartli belgilarda puzzle ko'rinishida beriladi. Puzzle bir bo'lagi sifatida beriladi. Masalan, quyidagicha berilishi mumkin. To'g'rimi? Mantiqiy masalalar beriladi. Birinchi sinfda necha shartli belgi bilan beriladi? Kim qarab ko'rdi? Yo'q. Lampochka rasmi bo'ladi. Shuni lampochka rasmi bo'ladi. Nima uchun o'ylang deb beradi? Mantiqiy, nima desam, oson emas, osonlik darajasi. Keyingisi ikkinchi nimamiz, rejamiz mantiqiy masalalar ustida ishlash texnikasi, shakllari o'sishga ajratib oldik bugungi rejalarimizni. Endi ishlatamiz biz. Shu masalalarni yig'ib olamizdan navlara ajratamiz. Tuzilishine göre, işlenishine göre har xil turlarga ajratamiz. Masalan, bu jadvalga solib ishlatishi mumkin yoki bo'lmasa piramida sxemasini